Yuravering ko'chada. Umuman uyga kelmang. Sizga oila kerak emas. Ko'cha xandon, uy zindonisiz. Man o'ynab yuribman, san quruq qolib ketyapsan. Mazza qilib o'ynab yuribman, san quruq qolib ketyapsan. Menga osonmi? Uy ishlarini qilsam, qizingizga qarasam, sizni kutib olsam, kirlarni yuvsam. Stop. Mana mashina. Bugundan boshlab san bilan договор qilib olamiz. San mani o'rnimga chiqib, tirikchilik qilib, peshona teri qilib oilani boqasan. Men sani o'rningda chiroyli o'zimga qarab, qizimga qarab, mazza qilib dam olib, oilani tinchitib o'tiraman. Mana xotinjon mashina. Ishlasam, ishlab qo'yaveraman. Полям, по полям, синий трактор едет к нам. У него в прицепе Ey, yashin singil kelib oldik. Endi mabodo taksi kerak bo'lsa, o'zingizga aloqaga chiqaraylikmi? Kechasi ham ishda bo'lasizmi? Endi kechqurun sal izg'iydigan pelim bor edi. O, мужик, men faqat shomgacha ishlayman xolos. Alo? Alo, Nima qilyapsan? o'ynayapman. Kelib balani emizib ket, qorni ochiqadi. Hozir borib nafaqat balani. Taksilar bor, taksilar. Taksilar bor. Aka, taksi kerak emasmi? Alo. Alo. Nima qilyapsan? O'ynayapman. O'ynayapsanmi? A, bitta iltimosim bordi. Kelishingda bir dona zakaz nos bilan bitta rossiyskiy flesh ol. Nimaga men sizga bunaqa narsalarni olaman? Iye, ha san telefon qilib so'ragan narsangni любой payt olib kelganmanmi? Zakaz nos bilan flesh olib kel. Alo? Alo. Nima qilyapsan? O'ynayapman. Qalay bo'larkan? Ining qilyapti. Alo? Alo. Ho, Odam yomon charchadi. Nima ovqat qildingiz? nima ovqat qildingiz? Hamma ovqat qilishni bilmayman-ku. Har doimgidek o'zimiz yeydigan medichilishini ro'parasidagi Kabob Fooddan 4 ta megadogidan olib kelasiz, oshqozonga toshib yuboramiz eri xotin. Ha, xo'p. O, akalar, yursalang yuringlar. Kech bo'lyapti. Biz ham gaz quyaylik. Eh, bo'lmadi. Hamma o'zini oilasida o'zini o'rnida turaversin ekan.